2022 yıl 3 yanvar günü keç saat 21:10 çamasında Qarshi shahar markaziy İslom Karim ko'chasida Spark hamda Nexia rusumli transport vositasi ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Aniqlanishicha Spark rusumli transport vositasi haydovchisi o'zi bilan bir yo'nalishda harakatlanib ketayotgan Nexia rusumli transport vositasining ortidan ehtiyotsizligi sabab borib urilish natijasida ushbu yo'l transport hodisasi kelib chiqqan. Yo'l transport hodisasi natijasida Spark rusumli transport vositasida qisqa tutashuv natijasida yong'in kelib chiqqan hamda avtomashinaning old qismi yong'indan zarar ko'rgan. Ushbu yo'l transport hodisasi natijasida hech kim tan jarohati olmagan, faqatgina transport vositalariga shikast yetgan. Hozirda ushbu holat yuzasidan Qarshi shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi yo'l harakati xavfsizlik bo'limi xodimlari tomonidan dastlabki surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Shu o'rinda haydovchilardan shuni so'rab qolamizki, kelgusida shu kabi yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida haydovchilardan shuni so'rab qolamizki, tezlik me'yor talablariga qat'iy rioya qilgan holda, ko'rinish cheklangan vaqtlarda, kuchli yog'ingarchilik bo'lgan hollarda oraliq masofani saqlagan holda harakatlanishlarini, transport vositasining texnik sozligiga, qishki mavsumga tayyorligiga hamda transport vositasining isitish moslamalari texnik sozligini ta'minlagan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz.